Salam tomoshabinlar. Bugun sizlarga ko'pchiligimizga yaxshi tanish aktrisa Zuhra Ashurovaning hayoti va ijodi haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni havola etamiz. Zuhra Ashurova 1961-yil 31-avgustda Toshkentdagi Do'rmon qishlog'ida tavallud topgan. Aktrisa oilada 3 o'g'il va 3 qizning 5-inchisi bo'lgan. Aktrisa o'rta maktabda o'qish bilan bir vaqtda musiqa maktabida rubob chalishni ham o'rganib borgan. Maktabni tamomlagach esa san'atga bo'lgan qiziqishi sabab Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohiga o'qishga kirgan. Oliygohdagi o'qishni yakunlagach, hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatriga ishga qabul qilingan va o'sha yerda aktrisa sifatidagi o'z faoliyatini boshlagan. Zuhra Ashurova bugungacha ushbu teatrda ko'plab spektakllarda ishtirok etgan hamda o'nlab esda qolarli obrazlarni gavdalantirgan. Ushbu aktrisa tomoshabinlarga asosan Otalar so'zi aqlning ko'zi nomli ko'rsatuvdagi ishtiroki bilan tanilgan bo'lib, hozirgacha o'nlab film va seriallarda suratga tushgan. Bulardan tashqari aktrisa dublyaj sohasida ham ishlagan va bir necha film qahramonlariga o'zbek tilida ovoz bergan. Zuhra Ashurova san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari bois O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist hamda O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. Ushbu aktrisa hayotida bir necha taqdir sinovlarga duch kelgan. 14 yoshida kasalga chalinib to'shakka mixlanib qolgan va keyinchalik chet davlatda davolanib, tezda oyoqqa turib ketgan. Shu bilan birga aktrisa 1998-yilda otasidan, 2008-yilda esa onasidan ayrilgan. Aktrisaning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u 1987-yilda taniqli televideniya rejissyori Qahramon Ashurovga turmushga chiqqan. Bu inson xalqimizga tanish aktrisa Madina Muxtorovaning akasi bo'ladi. Hozirda aktrisaning 2 qiz farzandi bo'lib, katta qizi ko'pchiligimizga yaxshi tanish boshlovchi Maftuna Ashurova bo'ladi. Bugungi kunda 58 yoshdan oshgan Zuhra Ashurova o'z faoliyatini O'zbek milliy akademik drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida ushbu aktrisaga uzoq umr va mustahkam sog'liq, kelgusidagi ishlarida esa ulkan yutuqlar tilab qolamiz. Aziz do'stlar, agar rolik sizga ma'qul bo'lsa, like orqali baho bering hamda izoh qoldirishni unutmang.